Mayli janoblar, agar nimadir bo'lsa, albatta o'zim xabar beraman. Yo, hamma sizlar va men Shahriyor va men o'zi bugun juda katta tadqiqot o'tkazaman va bu juda xavfli tadqiqot. Shuning uchun ham do'stlar bugungi videoni olyapman. Chunki agar menga nimadir bo'lsa, shu videodan nima bo'lganini bilib olasizlar do'stlar. Lekin mayli tadqiqotni bo'lmasam boshladik. Janoblar, hammasi tayyormi? Albatta Shahriyor, senga tayyorlab qo'yganmiz. Mayli, unda boshladik. Voy boshim. Voy janoblar, uyda bo'lganini aytsam ishonmaysizlar. Do'stlar, nima bo'lganini sizlarga aytib beraman. Xullas, janoblar meni va jamoamni kosmosga yubordi. Kosmosga va biz qandaydir qora narsaga o'xshagan narsaga kirib qoldik. Undan so'ng boshim og'riyapti, kema portladi va men yerga tushdim. Undan so'ng men shu yerdaman. Janoblar, nimadir bo'ldi menga, o'zimni g'alati his qilyapman. Xuddi men nimadir bo'lgandek. Yo, qo'llarim ketyapti o'z-o'zidan. Yo. Xuddi o'zimni g'alati his qilyapman. Janoblar, xuddi men nimadir bo'lgandayman. Voy, menga nima qildi? Men qanaqadir plastik odam bo'lib qoldim. Janoblar, menga qara. Shahriyor, seni ko'rinishing juda g'alati. Meni xuddi o'shanga qanaqa bukul uchaman narsa. Qarang, janoblar, endi meni qo'llatim bor, meni yaxshilab. Hoppana. Ya, men havo shariga ham oldim, juda yengilman. Janoblar, buni qarang. Qog'ozman, qog'oz odam. Qarang janoblar. Menga nima qildi? Biz buni senga nima qilgan bilmaymiz. Lekin bir ikkita sen qahramonga aylanganga o'xshagan qobiliyatlarga ega bo'lsan, mayli, bir ikkinchi muhokama qilamiz. Hozir bor, senga vazifa bor, senga birinchi qahramon vazifa. Hozir borib bir ikkita yaramas qochoqlar qamoqdan qochib ketdi. O'shalarni yengishing kerak. Xo'p, janoblar. Qaydaligingni aytmadingiz, lekin o'zim borib topaman. Albatta, axir men Shahriyorman, unmaydi. Albatta, unmaydi. Hamma qilishlarimni qilaman. Do'stlar, endi shahar aylanib, o'sha yaramaslar qayerga borganini topishimiz kerak, do'stlar. Hoppa, bor olaylik, qaytaman, topib oladiganim bularni. Xo'sh, bu yerga qarayman. Xo'sh, bu yerda yo'q, bu yer hisob. Nima? Banditmi? Qamoqdan qochgan, senmisan? Bizni topdi. Kel. Bular ko'p ekan o'lagandan. Nechta bular o'zi? Hop, ikkitasini yengdim, uchinchisi va avtomat bor ekan. O'qityapti menga do'stlar bu. Juda qiyin bo'ldi va hozirgina yengdim. Lekin men rezin odamman-da, do'stlar, qaranglar. Hoppana, to'p kelib oldim do'stlar, qaranglar. Do'stlar, qaranglar, to'pman, to'p, dumaloq. Voy, rezin odamman. Mana shaklimga ham qaytdi. Voy, o'zim g'alati qilyapman. Voy, menga nima qildi? Stop, mening betim, mening yuzim. Do'stlar, menga nima qildi? Men qandaydir xalqqa aylanib qoldimmi? Xalq emas bu. O'zimni qanaqa tosh his qilyapman, toshga o'xshagan. Do'stlar, og'ir tosh bo'lib qolgan, toshidan. Do'stlar, men og'ir toshidan mana. Hoppa. Kiygan tosh bilan otaman. Hoppa, do'stlar, toshdan kelib qoldim. Mayli. Allo, Shahriyor. Janoblar, bu sizmisiz? Ha, Shahriyor, biz yana bir ikkita bezorlarni topdik. Ularni ham koordinatalarini senga aytaman. Yonimda tursiz ekan. Men aytdim, qulog'imga aytyapsizmi debman. Ezoymaysizlar, yana sekin o'tib oling. Janoblar, maxluq, qo'rqma Peter. Bu men, Shahriyor, prosta sal-pal chiroyliroq bo'l. Shahriyor, sen chiroyli deb aytib bo'lmaydi. Betga qarab aytish shart emas shuni. Bitta misolim tars qilib. Ayting koordinatlar, xullas shu yaqin atrofda bor to'pasan. Norinskiy rayonida bilasanmi? Xuddi o'shoqda. Mayli, hozir endi u yoqqa borish kerakmi? Do'stlar, qaranglar, endi men yugurishmam kerak hatto. Hoppa. Tez yuguryapman do'stlar. Hoppa. Mayta burger bor, Burger King, mana mayta burgerning belgisi.
va Norinskiy rayon где-то shu yetroqda bo'lish kerak do'stlar. Kech tushayotganga o'xshayapti, kech. Mayli. Hali yoqqa yetib olsam kerak. Borganimiz уже qorong'i bo'lib qolsa kerak. Borishimizdan oldin qorong'i. Mayli, yuraveramiz. Yo'l bu yerda tugadi va u yerda qishloq boshlandi do'stlar. Lekin rayon xuddi shaharda do'stlar, qishloqda. Qishloqqa boramiz, qishloqqa. Ana Kuznetsa bor ekan do'stlar bu qishloqda. Akkanchalik do'stlar, video shu o'rtasida so'rayman, iltimos bu videoga like bosinglar va kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Biz esa tezroq topishimiz kerak. Janoblar aytgan yaramaslar, o'g'rilar, nima kim bo'lsa ham, qarchi ular qani? Ular qani shuncha vaqtimni nahotki bekor sarflamagandirman? Shu rayon xo'sh. Do'stlar, tunni kutamiz. Agar tunda mechoq bo'lmasa, o'sha jidangi tun bo'ladi, to'lnoy bo'lsin, keyin qaytaman. Do'stlar, biz umuman rayonlarda yashayapmiz. Biz qishloqqa borib qo'yibmiz. Janoblar aytgan Norinskiy rayon mayt ekan, do'stlar, umuman. Janoblar qildi menga hozir mana. Yaramas o'g'irlash o'tib bo'lish kerak. Mana banditlar o'sha janoblar aytgan. Ma. Bitter yengish olmasa bir dona. Qaysi aybim uchun do'stlar, qaranglar. Hoppa to'shalamiz va o't o'ramiz. Yaxshi. Yugurib boramiz. Hoppa. Mushti zarbamiz. Mencha bular ko'p, do'stlar. Biz bunchalik urinib qilishmayapti, chunki biz tosh odammiz, do'stlar. Har kim qarshi oltin olmayman, yo'q olaman. Yaxshi, biz toshdan qilinganmiz. Bo'lmasa menga borishar edi. Allaqachon. Shular ekan. Nahotlar meni yengil olaman deb o'ylashsa. Yana qoldimi? Albatta, men aytib bor ekan yana. Bular qancha bo'lishmasa, men ularni bemalol yengaman, do'stlar. Axir men tosh odamman, menga o'q otmasa. Yoshna begardan o'qing deb qilyapsan. Menga tosh odamman. Undan ko'ra, o'rta lazerli avtomatik bo'lsa, lazerli avtomatda ursang, balki birorta narsa qilar. Balki. Aniq emas, kim? Hoppa, va oxirgisi bo'lsa kerak desam, mana oxirgi shu bo'lsa kerak, do'stlar. Hammasini yengdim. Do'stlar, men ularni hammasini yengdim va men zandam olishga haqliman. Nimadir bo'lyapti? Do'stlar, nimadir bo'lyapti? Voy. Menga nima bo'ldi? Stop, men toshdan emasman. Voy, o'zim chiroyli betim do'stlar, qaylar yana o'zimga aylandim. Bundan zo'r bo'lsin emas. Va nimadir qilyapman men? Qobratlardan ayrildim. Desam, nimadir o'tyapman, qanday dedi. Boshqa tushunmadim. Men qobratlarimdan ayrildimmi yo? Qobratlarimdan ayrilganim yo'qmi? Nima bo'ldi bu? Bu nima? Qalqon qandaydir? Nima bu? Zonami? Men ko'rinmasman. Do'stlar, men ko'rinmasmanmi? Niqob. Kim sabr ko'rinyapti, lekin kallam yo'q, do'stlar. Nima bo'lyapti menga? Men qandaydir qobratlarga ega bo'ldim, do'stlar. Mayli, tezda borishyapti. Do'stlar, kimdir qilyapti? Alo, janob Sark, sizmisiz? Ha, Shohriyar, juda muhim narsalar bo'lyapti. Hop, aytavering, eshityapman. Xullas, eshitishimizcha, qandaydir yaramaslar, sen yengan yaramaslar qaytib kelib, o'zining jamoasini tuzishibdi. Mana nima. Hozir ularni olib boramiz, do'stlar, ketdik. O'sha yaramaslarni topamiz. Qaysi yaramasni bilmadim, lekin albatta ularni topamiz, do'stlar, topamiz. Xo'sh, sekin. Do'stlar, men ularni topdim. Faqat ular meni ko'rib qolmaslik kerak, do'stlar. Men ularni sekin borib qidirib topdim. Bu yoqqa bo'ldi, lekin men ularni topa oldim. Endi o'qilganini yeb, ularga hujum qilishim kerak. Sezdirmasdan hujum qilsam, mana ularning shahri qandaydir juda g'alati shahar ekan, lekin mayli, sekin borib hozir hujum qilamiz, do'stlar. Nima bo'lsa bo'ldi. Oy, avtomat, qaydaman. Mana nima? Qalqon. Hoppa. Kiymam narsa nima? Shuni ishlataman. Qobratlarim. Ana, do'stlar. Qalqonni chekilib bu. Farqi yo'q, yengib beramiz do'stlar bularni bemalol. Hoppa do'stlar, bular bizdan 1000 marta kuchsizroq bo'lsa kerak. Endi biz
bo'lgan bo'lsa desam avtomatik qolib ketibdi. Bo'ldi, buni yengdik va u yaramas gangsterlar tepaga chiqib olishim kerak do'stlar. O'zlari tushyapti. Bularga qanday chiqsam deb turdim o'zim. Bularni otib qo'yamiz. Bir-birini otyapti shekilli o'zi bular. Hoppa, unisi pastda yor. Yemay tepasida bor ekan. Do'stlar ko'rmay qolibman. Ukam. Uni ham avtomatda. Qo'limizdagi lazerlarda qarangchi. Bundan oson bo'lmasa kerak do'stlar. Bular eng kuchsiz men ko'rgan dushmanlar. Ketdi, ikkalasi ham. Do'stlar bittasini tushirib yubordim, ikkinchisi. Bo'ldi, janoblar, hamma dushmanlarni yengdim. Janoblar, shohlar eshityapman, baqirish shart emas. Xo'sh, bir vazifangiz bormi yana? Albatta. Eshitishimcha qandaydir Taskmaster deganlar paydo bo'libdi. O'shani yengishing kerak. Taskmaster do'stlar, Taskmaster degan paydo bo'libdi va biz uni yengishimiz kerak ekan. Shuning uchun biz uni yengamiz. Orqamdagi qishloqlar pipi bekamiz kerak. Nima bo'ladi? Boshim. Nima bo'ldi do'stlar? Men qandaydir stop qobiliyatlarim kamaydi va men kiyimim ham sal biroz o'zgardi. Xo'sh, atakam. Hoppa, uchivardim, o'g'art. Yo'q, oltinma. Vaqtda yedim va tayimda suv ham bor ekan omadimga. Hozir qanday bunaqa 2 metr balandlikka tushdim do'stlar, ko'rmadinglarmi? Bir quruqlikka chiqib qolaylik, mana kechib qolaylik do'stlar. Hozir bitta sakrab 2 metr balandlikka tushdim va yana qobiliyatlarim bor ekan. Harakat qilyapman, hech o'xshamayapti. Va yonyapman. Do'stlar, ustim yonyapti. Do'stlar, qaranglar, men yonyapman. Suvga tushaman. Do'stlar, men yonyapman. Suvda ham o'chmayapman. Do'stlar, nima bo'lyapti menga? O'chaman. O'chmayapti lekin. Bana kuchishim qanday do'stlar? Sakrarkan xolos. Boshim. Qayga tushdim do'stlar men? Qaydaman? Menjami oyaldiryapti. Mana kim? Taskmaster. Qanday skelet lekin yorqinligidan hech ko'rinmayapti do'stlar pastga. Mana. To'xtanglarda. Sapar o'rni o'chiraylik, pasaytiraylik, bo'ldi. Suv olishim kerak, do'stlar, umuman bo'lmayapti bo'lmasam. Do'stlar, axir bu Taskmaster uni adabini berishaman. Ukam. Oltinobadan yeb olamiz do'stlar. Bu Taskmaster mendan ancha kuchli ekan, do'stlar, shuni bildim. Do'stlar, uni yengishning oson usuli mana qilgan. Hoppa, uchirib yubordi do'stlar. Umuman ekran yorqin shunaqa hech qanday yenga olmayapman. Hech qanday ko'rmayapman deganim. Agar keyin tosh maxluqlarni olganimda zo'rroq bo'lardi. Agar mana bunday ursam, uni osonroq yengsam kerak. Hech yo'q yonmaydi do'stlar, to'g'rimi? Hoppa, bro. Olov, zarbasi ukam. Endi yonyapti shekilli faqat. Do'stlar, biz bir amallab mana bu tasarrufni boshqarishni o'rganib olishimiz kerak. Uchaman do'stlar, yomg'ir yog'ardi. Olov endi ishlayveradi. Olov, stop. Do'stlar, qobiliyatlarim yo'q. Stop, qobiliyat. Judaman yana. Aniq Taskmaster qanday yeyman? Qochish kerak Janoblar koniga. Janoblar qani militsiya mashina bor ekan. Ichiga kirmayapti, eshik yopiq ekan. Balki shalker ham yopiq. Qochamiz do'stlar, qochamiz. Chiqib Taskmaster yo'ldan chiqib qolmasak bo'ldi, chiqib. Yoki yo'limizdan Taskmaster chiqib qolmasa bo'ldi. Do'stlar, bilmayman nima bo'ldi menga va oxirida negadir yana odamga aylanib qoldim, lekin hammaga xayr do'stlar deb qolaman. Sizlar bilan men Shahriyor edim. Yomg'ir yog'ardi va nima bo'layotganini o'zim ham tushunmayapman. Hammaga xayr do'stlar.